Hammaga assalomu alaykum. Bugun yana Israelning birinchi filialiga keldik. O'tgan safar обзор etib berdik. Yana bir ikki toza tovarlar kelibdi ekan. Hammasini ko'rsatib обзор etib beramiz. Bu yerni birinchi filiali, bu yerni Mazda bo'lsak, bunda shopping center, shopping centerning ichida bu yerda birinchi filiali, arena tarafda ikkinchi filiali bor. To'g'ridan ketsangiz bozorda kiraverishda chap qo'lda. Hozir bir qator hammasini ko'rib, обзор etib taxlab beramiz. Xorazm va Quvondiq Safarov obunachilari, bugun Isroil og'amizdan ishlari chiqib, Aryonda klientlari ko'p ekan, shuning uchun bu yerga kelavermadilar. Shuning uchun o'zim обзор qilib berishga qaror qildim obunachilar. Yana bu yoqda bir yoqdan boshlaymiz. Yana Kupralarimiz yana bu yoq tarafimizda yana obunachilar 20 ming so'mdan Kupra populyalarimiz. Yana bu yoq tarafimizda har xil yana расцветка laridan bor, ranglari yana har xil variantlari. Yana ko'p og'ani qaytib beramiz obunachilar. Yana bu doim poplinlarimiz bo'ladi yana 15 ming so'mdan bo'ladi yana har xil variantlaridan bor. Yana bular ham shu variantlaridan yana. Bularimiz ham doim poplinlarimiz yana. Bular ham 15 ming so'mdan yana. Har xil variantlarida bor. Kelib turib xarid qilib ketaverasizlar yana. Obunachilar yana. Yana bunday tovarlarimiz ham bor yana. Yana doim poplinlarimiz 15 ming so'mdan yana. Bularimiz ham 15 ming so'mdan. Yana 10 ming so'mdan yana bu tovarlarimiz yana obunachilar har xil yana tomirdan gullari yana har xil variantlarida yana bu choy gullaridan bor yana. Bularimiz ham 10 ming so'mdan yana obunachilar yana. Har xil variantlar. Yana slim poplinlarimiz yana 10 ming so'mdan yana. Har xil variantlaridan bor yana. Yana. Qarang, yana obunachilar. Qo'ldan kelgancha обзор qilib turibmiz. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Yana bular ham slim poplinlarimiz obunachilar 10 ming so'mdan bularimiz. Har xil расцветка larida bor yana. Kelib turib xarid qilib ketaverasizlar yana. Har xil variantlaridan. 12,5. Yana 10 ming so'mdan bu variantlarimiz ham yana Chanel deb yozilgan Chanel gullarimiz yana. Har xil variantlarida bor. Yana bunday tovarlarimiz ham bor. Atini to'g'risi bilmayman. 12,5 ming so'mdan obunachilar yana. Qoshlari ham do'nib-do'nib turibdi yana. Obunachilar yana. Yana bunda shoy variantlarimiz yana qosh bosilgan bo'ladi 12,5 ming so'mdan. 12,5 ming so'mdan. Yana xazonalarimiz har xil tovarlarimizdan bor yana. Qosh variantlarimizdan 12,5 ming so'mdan yana. Har xil variantlardan topib ketaverasizlar, расцветка lari ko'p. Yana. Bularimiz ham 12,5 ming so'mdan yana. Do'nib turishini qaranglar bu gullar ranglarini yana. Obunachilar, bularimiz ham 12,5 ming so'mdan. Расцветка lari ko'p, ranglari, gullari bemalol kelib xarid qilaverasizlar yana. Bularimiz ham shu 12,5 ming so'mdan obunachilar. Yana Tiger variantlarimizdan yana. Har xillaridan bor yana. Obunachilar. Yana. Bularimiz ham shu variantlardan yana obunachilar. Bemalol kelib turib xarid qilaverasizlar. Kattaroq etib ochib ko'rsataman yana. Markiza tovarlarimiz yana 17,5 ming so'mdan obunachilar. Yana har xil variantlarini, har xil расцветка laridan bor yana. Kelib turib xarid qilaverasizlar. Like, подписка bosishni unutmang obunachilar. Yana. Obunachilar, har xil variantlarini 17,5 ming so'mdan markiza tovarlarimiz yana. Yana 17,5 ming so'mdan. Yana bularimiz натуралка larimiz yana. Yana 25 ming so'mdan натуралка tovarlarimiz 25 ming so'm. Bunda tigr variantlaridan bor yana. Yana har xil цвет larini, har xil yaqinlarni olaverasiz. Yana bu 25 lik tovarlarimizni 20 ming so'mga tushirildi obunachilar. 25 dan sotganmiz endi. Endilikda 20 ming so'mdan kelib turib xarid qilib ketaverasizlar. Yana Swarovski qoshlarimiz yana 25 ming so'mdan obunachilar yana. Gullari ham oddiy katta katta yana. Qoshlar bosilgan. Yana bunda 25 ming so'mdan bularimiz ham yana qizil gullarimiz yana obunachilar yana. Bundan har xil ranglaridan bor yana sarimi kattaroq qilib ochali yana. Sari deysizlarmi, oqmi yana. Yana bunda oq variantlaridan ham bor yana. Bular ham 25 ming so'mdan. Yana. Yaqindan olib ketaverasiz. Yana qo'mbarqlarimiz ham yana obunachilar 25 ming so'mdan yana. Haftada darrov-darrov tovarlarimiz kelib, darrov-darrov ketib turibdi, shuning uchun ulgurib qolamiz yana. 25 ming so'mdan yana. Qizil цвет laridan, yashil цвет laridan yana. Hər xil variantlarından var. Yine. Bu tovarlarımız 17,5 ming so'mdan obunachilar. 17,5 ming so'm. Ha, doğrusu uncha adlarını bilmayman, shuning uchun aytib o'tib ketaveraman yine. Orqalari qora bo'ladi yine. Yine. 17,5 ming so'mdan. Taşı gireyim. Hemen. Yine qarshi geraylarimiz, anorlarimiz yine 15 ming so'mdan bo'ladi. Kelib turib xarid qilaverasizlar yine. Har xil variantlarini, har xil rasvedkalarida bor. 15 ming so'mdan bu tovarlarimiz yine. Yine buna biberleri ko'p yine anorlarimiz. Yine bunda gök variantlari, yine bunda yine ha, yeşil variantlarından yine obunachilar yine. Yeşil variantlarından har xil rasvedkalarida bor. Yine. Bundan 15 tovarlarimizdan yine qarshilari yine ko'rishlaringiz mumkin. Sifatli bosilgan. Yine. Yine bularimiz 17,5 sotilgan, 15 ming so'mga tushirildi obunachilar yine. Bu tovarlarimiz ham yine toza kelib turibdi. Yine. Yine. Yine bunda Shahzoda tovarlarimiz keldi yine. Shahzoda tovarlarimiz 15 ming so'mdan yine obunachilar. 15 ming so'mdan Shahzoda tovarlarimiz qizil цвет lar yine, коричневый цвет lar yine dönüp turibdi, kiysangizlar ustingizda yoldirab dönüp turadi yine. Yeşil цвет larida yine har xil цвет larida bor. Kelib turib xarid qilaverasiz. Rasvedkalari ko'p. Yine bundan мрамор tovarlarimiz 10 ming so'mdan. Yine obunachilar 10 ming so'mdan dönüp turibdi yine. Yine ranglari ko'p. Yeşil цвет bilyurlarimiz 7,5 ming so'mdan obunachilar yine. 7,5 ming so'mdan bilyurlarimiz. Har xil ranglari bor. Yine yeşil цвет lari, qizil цвет laridan, sari цвет laridan ham bor yine. Obunachilar kelib turib xarid qilaverasiz. Endi bir kelsak yine. 17,5 ming so'mdan sotilgan 15 ming so'mga tushdi yine. 220 sanasida ikki dona ko'rpachalik chiqadi obunachilar yine. Zarlisi, zarsizi farqi yo'q. 15 ming so'mdan obunachilar. Yine obunachilar har xil цвет laridan bor. Yine Dubay baxmalarimiz bo'ladi yine bu. 20 ming so'mdan obunachilar yine. Qizili, siyoh rang har xil rasvedkalarida bor. Keyin yana bu ko'rpachaliklarimiz obunachi sotilamiz 15 ming so'mdan yana har xil rasvedkalarida bor. Kelib turib xarid qilaverasizlar. Yana bularimiz 7,5 ming so'mdan bo'ladi yana obunachilar. Yine obunachilar. Keyin yine bu yerda bir ko'rpachalikimiz bor. 4 ko'rpachalik bo'ladi yine obunachilar. Yine 45 ming so'mdan bo'ladi yine. 220 olsangizlar 4 dona ko'rpacha chiqadi. Yine obunachilar har xil rasvedkalarida bor yine. Kelib turib xarid qilib ketaverasizlar. Asa Real Xorazm Quvonich Safarov obunachilari shu oradan ko'rib o'tirgan hammaga rahmat, like, подписка bosishni unutmang. Keyingi прямой videolarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling. Hammangizga shu yerda kutib qolamiz.